Sabrina o'zi bizani o'qishda o'qigan va hamma o'quvchilarim, o'zim juda ham yaxshi taniyman. O'zi ham surxondaryolik, man ham surxondaryolikman. Modellik industriyasida endi kirib kelayotgan paytlari man bilan maslahatlashib har doim ish qilgan va bu narsa, hodisa bo'lgandan keyin man bu ishni bilmagandim, qayerga, qaysi payt съёмка ga borgan payti. И bu narsani eshitgan paytim shok bo'lib qoldim, to'g'risi. Juda yam og'ir ahvolda ekan, gelik ikki marta ustidan bosib ketgan va матка qismini yo'q qilib yuborgan, ezib yuborgan. Bu judayam qo'rqinchli holat, chunki ayol sifatida даже aytishim mumkin, bu judayam qiyin travma, butun hayotini oxirigacha bu narsani miyasidan chiqarolmaydi ham.